Agar Duplessis'ning navbatdagi raqibi Hamzat Chimayev bo'lsa, Plessis bu qarama-qarshilikda favorit bo'lmaydi. Hamzat Robertni mag'lubiyatga uchratganidan so'ng bookmakerlar start koeffitsientlarini e'lon qilishdi va Duplessis Chimayevni o'zining navbatdagi raqibi bo'lishini istashini aytdi. Hozirda Chimayevning g'alaba qozonish koeffitsienti 1.50, ya'ni 66%lik ehtimoliy g'alabasi. Janubiy Afrikalikning muvaffaqiyati esa 2.7 deb baholanmoqda. Yo'qsa janglardan pul ishlab olishni xohlasangiz, ushbu video kommentariyasida omad silkasi bor. Ro'yxatdan o'tayotganda tahlil MMA promo kodini tersangiz, 1 dollargan pulingizga bonus tariqasida 5 million so'm bonus puli qo'shib beriladi. Barchaga omad. Hamzat o'rta vazn toifasi UFC reytingida darhol 10 pog'onaga ko'tarilib, divizionning kuchli 10 taligidan 3-chi o'rinni egalladi. Dricos Duplessis Hamzat Chimayev bilan jang haqida bayonot berdi. Uning gaplari: "Men Robert va Hamzat o'rtasida biron bir g'ayrioddiy voqea yuz bersa, bu chempionlik uchun kurashni o'zgartirishi mumkinligini bilardim. Bizda bu borada hali aniqlik yo'q, lekin sport ishqibozi va o'rta vazn toifasi jahon chempioni sifatida aniq ayta olamanki, bu meni eng ko'p hayajonlantiradigan jang. Men avval Strickland bilan jang qilganman, uni mag'lub etganman va yana buni qilaman va Hamzat bilan jangdan xursandman. Chunki kimningdir nolini olish o'ziga xos narsa. O'ylaymanki, butun dunyo, barcha muxlislar bu jangni ko'rishni istashadi va oxir-oqibat janglar uchun pul to'laydilar. Keyingi raqibim sifatida Hamzatni 100% istayman. Yo'qsa o'zi xohlaganicha harakat qiladi, lekin muxlislar va sport manfaatidan kelib chiqib, Hamzat keyingi chempionlik uchun kurashish kerak." Dada Duplessis. Thomas Final Hamzat Chimayevning g'alabasiga munosabat bildirdi. Uning gaplari: "Afsuski, bu mening ruhimni biroz og'ritib yubordi. Robert Whittaker, biz bilamiz, shunga o'xshash vaziyatlarga million marta duch kelgan. U Paulo Costa va Yoel Romero kabi yigitlarga qarshi bo'ronni yenggan. Oktagonda Hamzat Chimayevdek yigitga qarshi bo'ronga bardosh bera oladigandek ko'rindi. Xo'sh, biz xato qildik, men xato qildim. Men Robertning tajribasi ustunlik qiladi va u keyingi raundlarda g'alabaga erishadi deb o'yladim. Hamzat Chimayevni qadrlashim kerak. Bu ajoyib jang bo'ldi. Muvaffaqiyatli chempion sifatida men undan o'rganaman va grappling, nazorat, pressing va qanday kurashishni o'rganishim kerak", dedi Thomas Pinal. Hamzat Chimayev ustidan qozonilgan g'alaba Dricosning UFC'da 2 karra chempion bo'lish rejasining bir qismidir. Uning gaplari: "Men Robert Whittakerni, Sean Stricklandni, Adesanyani, endi Hamzat Chimayevni mag'lub etishim kerak va bu menga 2 marta chempionlik imkoniyatini kafolatlaydi. Mening maqsadim bor, o'z vatanimda jang qilish va 2 chempionlik kamarini qo'lga kiritish." O'tgan dam olish kunlari Chimayev Robertni 1 raund yo'q taslim bo'lishga majbur qilganiga qaramay, Duplessis Bors bilan nafaqat tribunada, balki maydonda ham raqobatlasha olishiga ishonmoqda. "Hamzat kuchli yigit, lekin menda bor kuchni hech qachon sezmaganini aniq bilaman. Men kuchliroq ekanligimga shubha qilmayman. U kurashda juda kuchli. Agar u men bilan kurashmoqchi bo'lsa, buni mamnuniyat bilan qabul qilaman. Keling, raqobatlashamiz va kim yutqazishini ko'ramiz. U har doim qattiq kurashadi va shu tufayli charchaydi. Lekin men haqimda ham shunday deyishingiz mumkin. Shunday qilib, hamma narsa kim birinchi bo'lib o'lib taslim bo'lishiga bog'liq. Men bu savolga ko'p marta javob berganman va isbotlaganman." Dada Duplessis. Ushbu jangda Duplessis Hamzatni yutib qo'yishi mumkinmi? Jang haqidagi fikrlaringizni kommentariyaga yozib qo'ying. Qisqacha yangiliklarimiz buguncha shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying. Ertangi rolikda ko'rishguncha barchangizga xayr.